Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilmen ve amelen yuqarribuna ileyk ya Rabbel alemin. Faslun el-hal. Faslun halga jetkemiz. Biz hazır mansubattayız. Faslın jalpı ne? 4 tarkibi var. Faslun degende oşol fusuldan ne ol beret? Bedel bol beret. Bul en avla tarkib bol beret. Bedel ba'd min kul bol beret. İkincisi mubtada muakhar vujuban kılabız. Minha faslun deyiz. Oşo aslındağı zikir kılına turgan aksamdardın içinen faslun bol. Sebebi nakiro ne oluş gerek? Mubtada nakiro olsa muakhar ne olgat? Vujuban olgat. İlla bil musavvigat. Keyingisi maf'ulun bih kısak bolat. A'ni faslan dep. Maqulmu? Oşonda oşol taksimler kaysıl dese, yani fasl degen sözde mahal dep aytabыз. Keyingisi habar mubtada mahdhuf kılabız. Hadihi faslun dep. Maqulmu? Sebep ne üçün hadihi dep faslun degen muzakker kelip hadihi degen ne? Muannas kelip atat dese, muşarun ileyha ne oltat? Cam bolğonduqtan oşonu etibarga alabızdağı muannas men alып kele berебиз. Себеби bizde domailerde iki vacih var. Domir mubtada bolup, anın xabары muzakkar bolup, anın qaytuvчусу muannas bola turgan bolsa, anda kalasak muannas men alып kelебиz, kalasak muzakkar men alып kelебиz. Iki teң vacih ne bolat eken? Durus bolat. Ana hal. Ava hal. Hal degen emne eken dese lafzun. Al uşunday bir lafız eken. Negizi lafız qovluğa qaraganda ne oldu? Aam bolat da. To'g'ri? Lafız degen mustamalgada, g'oyru mustamalgada işletiladi. İşletilgan munda aytganda, ma'nini qamtay turgan so'zlarga da işletiladi, ma'nini qamtib olgandağı so'zlarga işletiladi. A qovul bolsa ne eken? Al tolqa ma'nini gana qamtıgan so'zlarga işletiladi. Oşol sebepten bu ne bolat eken? Cins bol beradi da. Lafzun yadullu ala bayani hay'atil fa'il. Oşol jerde hay'adan ne chiqib ketdi? Zat çıkıp gitti. Tamiz çıkıp gitti. Tamam? Negen? Tamiz çıkıp gitti. Fa'ildin abalını bayandoğunu ne kılatken? Düşündürüt. Hal degen ne olur? Mubtada olur. Lafzun haber olur. Yadul ala bayani hay'atil fa'il degen cümletun fi'liyetun fi mahal raf haberun li sıfatun li lafız bol beret. Çünkü fa'ildin abalını bayandoğunu düşündürgön neken açıkta berүүчү lafız eken hal degen dep akırına kotorup kelesиңер. Hal degen fa'ildin abalını bayandoğunu düşündürgön lafız deysiңер. Au al maf'ul bih. Al maf'uli de okuyuz ha. Nege? Al fa'ilge ne bol beret bu jerde? Atıf bol beret. Au kilayhima dedi. C ökö tenginin abalını düşündürüp beretken de oşonda süylem kanday bolup kaldı? Lafzun yadullu ala bayani hay'atil maf'ul bih au hay'ati ne olurken kilay fa'ili vel maf'ul degen sözde. Kilay fa'ili vel maf'ul degen söz. Çünkü nahvu ca'ani Zeydun rakiben deydi. Mağa kim geldi? Zeyd mingen abalında keldi. Çünkü ve darabtu Zeyden maştudan. Maştudan degen marbuton. Zeyd'i baylap algan abalında ne kıldım? Baylangan abalında urdum degen söz. Maqul bu? Ve laqitu amran rakibayn. Yemi negizile hal birinci söylemde hal neden gana boldu? Fa'ilden gana boldu. İkinci söylemde hal neden oldu? Maf'ulun bihten gana boldu. Üçüncü söylemde ekö tengine ne oldu? Hal boldu. Men mingen abalımda amırdı mingen abalında ne kıldık? Kördüm, je jolukturdum dep aytabыз da. Çünkü hem uşul vacıhta halde 3 vacıh var alып kele turgan. O doskaga көрсөткүн. Hamma жылдырып. Mo qarasаңар, mo чеке деген. Ra'aytu Zaydan rakibayn dep atatdı. Bul kançancı vacıhka түшүп атат kiteptegi? 3-cü vacıh kelget. Turabı? Men mingen abalımda Zeyd'i mingen abalında ne kıldım? Kördüm. Je bolbosa men Zeyd'i mingen abalında men mingen abalında kördüm.
Эми ушул жерде бул биринчи важих болот. Экинчи важихи ошол халди ар бир сохибул халга муттасил кылып алып келсе болот. Мисалы раайту ракибан зайдан ракибан деп алып келиши мүмкүн да. Бул экинчи важих болот. Түшүндүңбү? Көрүнүп атабы, көрүнбөй атабы? Үчүнчү важихи раайту зайдан ракибан деп алып келсе болот. Ушул жерде биринчи ракиб ту фаилдин хали болуп берет. Ne болот экен? Экинчи ракиб мафулун бихти нерсе болуп берет экен. Хали болуп берет. Ушул жерде эң аула важих кайсыл десе, эң биринчи важих аула болот. Экинчи раайту ракибан зайдан ракибанга караганда раайту зайдан ракибан кимисе аула десе алымдар экинчи важихти аула дейт экен да. Ошол себептен биз не кылдык? Катар менен жаздык. Эң эме важих ошол үчүнчү важих болуп калат. Түшүндүңбү? Негизи халди ушундай 3 важих менен не алып келсе болот. Түшүндүңбү? Түшүндүңбү? Дагы бир маселе карагылам. Хал негизи эле мен карап коер. Жо, мо доскам бирин түшүндүрөйүн. Хал ушул хал кеде муфарака болот, анан мулазима болот. Бул дагы аудах масаликтен чыккан пайдалар. Хал не болот экен? Муфарака болот, анан мулазима болот. Муфарака менен мулазиманын эмне айырмасы бар десе, мисалы жаа зайдун ракибан дедик. Зайд минген абалында келдик дедик. Эми ушуну нафи кылып которсокчу, ма жаа зайдун ракибан дедик. Ушул жерде биз зайдтин халини тыябыз, зайдтин өзүн тыйбайбыз. Мындай айтканда, мажини тыйбайбыз, халды гана тыйган болобуз. Ошондо зайд келди, бирок минген абалында эмес, жөнөкөй эле басып келди деген сөз. Жаа зайдун ракибан десек, минген абалында келди. Ушул жерде нафи нени тыйып койду? Халди деди. Ушул хал муфарака болот да. Түшүндүңбү? Хал муфарака болот. Хал мулазима бар. Мисал а'будуллаха сами'ан дедик. Ушул жерде сами'ан хал болот. Кимден болот? Алла Тааладан болот. Алла Тааланын сами' сыпатыны биз нафи кыла алабыз, кыла албайбызбы? Эч качан кыла албайбыз. Ушул жерде хал не болот экен? Хал дагы мулазима болуп берет. Аны тыюу мүмкүн эмес. Эгерде бул жерде нафи кыла турган болсок, халды эмес. Бул жерде Аллага болгон нисбатты тыйып коет. Иснатты тыйып коет, макулбу? Хал муфарака болсо нени тыят экен? Иснатты эмес, нени тыйып коет экен? Халды тыйып коет, макулбу? Буну дагы жакшыраак ажыратыш керек. Себеп эмеде Алла Таала Куранда "Ва ма раббука бизалламил лил абид" дейт да. Ушул жерде залламдан максат, ушул жерде бул жерде заллам деген мындай айтканда муштак болуп атат да. Заллам деген не болуп атат? Фаал вазынга чыгып атат. Заллам деген фаал вазн. Ушул мындай карасаң халга окшоп кетет. Некен? "Ва ма раббука бизаллам" деп. Бул жерде муштак окшоп атат. Бирок ушул жерде негизи эмне болот десе, бул жерде яун ниспанын вазындары бар. Ошол вазынга чыгып, бул жерде не болбойт экен? Кээ бирлер буну бул жерде я ниспа өчүп кеткен. Бул неге жарабай калат? Мындай айтканда, бул жерде кээ бир алымдар айтат, ушул жерде эгерде биз мына жерде хал муфарака дедик го, ошол сыяктуу кыла турган болсок, заллам деген не? Мубалага болсун, туурабы? Алла Таала өтө катуу зулум кылбайт, бирок бир аз зулум кылып коюусу мүмкүн деген вачык чыгып калат да. Биз эгерде муфарака сыяктуу маани бере турган болсок. Эгерде бул жерде яун ниспа кыла турган болсок, Алладан зулум ниспасын не кылган болобуз? Толугу менен чыгарган болобуз. Эми ушул жерде эң туура вачык ушул жерде фаал деген яун ниспанын вазындары бар. 3 вазын бар. Фаил, фаал, анан кийин фаул деген яун ниспанын вазындары бар. Буну кийин китептерде алабыз иншалла. Негиз түшүнүктүү болдубу? Хал муфарака болот, анан мулазима болуп бөлүнөт, түшүндүк. Мен карап коер. Мына жердеги мисалдар ошол сыяктуу. Мисалы хал муфарака дегенге жаа зайдун ракибан десек, бунун эмесин билдик, туурабы? Кийингиси а'будуллаха сами'ан дегенде, эгерде сен мен Алла Таалага сыйынам, Алла Таала дайыма экен сами' болгон абалда. Алла Таала кээде сами'а болбой калбайт, дайыма сами'а болот да. Түшүндүңбү? Ушул жерде нафи кыла турган болсоң, мен Аллага сыйынбайм деген сөз келип чыгып калат. Мисалы, ла а'будуллаха сами'ан десең, мен Аллага сыйынбайм деген маани чыгат. Анда сен сами'ады тыйган болбойсуң.
Ökö teң tem. Haldi dağıtıyat, sahibul haldi dağıtıyat da. Birinci vacıkta ne okulatken? Haldin özünü letiyat, sahibul haldi ne kılbaytken? Tıybayt. Çünkü bul dağı negizi bayağı zarıl meselelerden biri. Ben ağırat koy. وقد يكون الفاعل معنويا deydi. Kede ne olup atken? Fa'il ma'navi bolup at. Bul jerde qat ne olat? Taqlil manisi olat da. Kede. Turabı? Se qattın emede qancha manisi var fe'l mudorida? 3 manisi var. Ova. Birinci taqlil, ikinci taksir, üçüncüsü tahqiq manisi var. Turabı? Boşolardan biri bul jerde ne olatken? Taqlil manisi bolat. Fa'il ma'navi bolup at. Yemi uşul jerde bul jerde fa'ilde maksat ne? Uşul jerde fa'ilde maksat sahibul hal dep aytasыңар. Sahibul hal degen ma'no. Yakunu fa'il ne bolatken? Uşul jerde maksatı sahibul hal bolat. Maqulbu? Oşol sahibul hal fa'il bolat. Biroq ma'navi bol beret degen söz. Maqulbu? Nahvu Zaydun ne deydi? Fiddari qaiman dedi. Negiz uşul jerde iki mazhab var. Neken? İki mazhab var. Birinci mazhab aytadi, bu jerde hal özü tüyünde habardan bol beret. Fa'ilden emas deydi. Biroq jumhurul ulama ne deytken bunu? Bul habardan emas. Bul jerde neken? Bul jerde oşol fe'il, munda aytkanda fe'il muqaddar var. Oşol fe'ilin içinde huwa degen ne var eken? Fa'il var. Oşondan ne bol beretken? Hal bol beret dep aytadi. Misalı, Zaydun fiddari qaiman. Zayd qoroda ne ol? Turgan abalında. Neken? Zayd qoroda turgan abalında boldu deybiz da. Uşul jerde emi birde bul jerde ne var eken? Qaragıla. Uşul jerde fiddari degen ne bolat? Zayd mubtada bolat, fiddari degen habar bolat. Turabı? Uşul negizli zorf bizde eke bölünür. Zorf mustaqir bolat, anan zorf ne bolat eken? Al-lagu bolat. Ökön emne ayırması var desiңер? Zorf mustaqirli mutaallaq öçüp ketken bolat. Söylemde jok. Turabı? Mutaallaq bizde söz türde ne bolat? Fe'il bolat je mastar bolat je ne bolatken? Yuavval bil mastar bolat da. Fe'il mushtaq bolat, anan yuavval bil mastar bolat. Bul jerde fe'il jok da bizde. Je mastar dagı jok, anan ne dagı jok? Mushtaq dagı jok. Uşul jerde ne deydigen? Uşul zorf mustaqir deybiz. Anın mutaallaqı jok, anın taqdir berебiz. Hem uşul jerde Zaydun fiddari degenge ne berебiz? İstaqarra berебiz. Bul istaqarra kimnin vajhında? Bul basralıkların vajhında. Maqul bu? Kufalıkların vajhında ne bolup kalat? Kainun bolup kalat. Maqul bu? Nege dese ankeni mubtada men habar mufrat bolsa dele kufalıklar aytadi söz türdө mubtadaga domir kaytыш керек деп айтат да. Бирок басралыктар эгерде хабар муфрат боло турган болсо, домирдин кайтышын не кылбайт экен? Талап кылбайт булар. Макулбу? Ошол жерде Zaydun istaqarra fiddari qaiman. Ошол жерде istaqarranın içinde huwa деген ne var bizde? Domir var. Qaiman деген ошол içindeki domirde ne bolуп берет? Hal bolуп берет. Çünkü qaimun деп окусакчы, ne болот? Jok. Ha? Şeyh Muhammed Allimi Allamaka Qaimun de okusak ne olur? Qaimun de okusak anda fa'il bolup berет. Negen? İstaqarraga ne bolup beretken? Fa'il bolup berет. Maqul qaiman desek, oşol ne bolup beretken? İstaqarradan hal bolup beret. Qaimun desek istaqarradan fa'il bolup beret. Çünkü bunda negen? Qaimanda iki mazhab var. Birinci mazhab ne dedik? Fiddari'nin özüne ne bolup beret dedik? Hal bolup beret dedik. İkinci mazhab neken? İstaqarranın içinde huwa degen fa'ilden hal bolup uşul neken? Cumhur uşul bolup beret. Çünkü li'anna ma'nahu anken uşun manisi deydi. Bul ne? Ta'liliye bolup beret. Turabı? Neken? Ta'liliye bolat. Li'anna ma'nahu nege domir emi bolup atat? Mufrad bolup atat. Ma'naha degen jokko.
Ha? Marji'u domir qana. Qaysi qaytarasan? Zaydga, fiddarga, qoimga. Qaysiga? Ушул жерде домир al-misalil mazkur degan ortada artda eme var, taqdir var. Neken? Oşol eskerilingen misal qaysil? Zaydun fiddari qoim degan. Oşonun manisi deb atat bul jerde. Maqul bu? Ha, jumla qaytib atat. Oşol misalil mazkur degan söz. Аны sözgө qaytara albaysың da. Толка нахву дегенге гана кайтарсаң болот анда. Нахвуда максат Зайдун фиддари qoim да. Турабы? Ошого кайтарсаң болот. Эгер ага кайтарбасаң анда мисалил мазкур деген нерсе бар, ошого кайтарып бересиң. Түшүндү? Ошол эскерилген мисалдын мааниси дейт. Неген? Зайдун истақарра фиддари qoim деген экен да. Неген? Ли анна деп атат. Анна не бол бул жерде? Тавкид. Турабы? Ma'nahu. Ma'na degan ne oldu? Anna'nın ismi oldu. Xabarı qana? Oşonda qanday bolip qatты? Zaydun mubtada istaqarra xabar qilgandan keyin qil bir o'zi. Buni jumla hikoya deb qo'yamiz buni. Ne bo'lar ekan? Hikoya deyizdagi fi mahalli raf. Ne deyiz? Xabaru inna deydi. Hikoya ma'qul bu. Hikoya desa oşol durust bo'ladi, ma'qul bu. Xabar ushul bor beradi annaning. Tushuntu? Zayd qorovda turgan abalında nerede? Orun aldı deyiz da. Zayd qorovda turgan abalında orun aldı. Çünkü ve kezalike el mef'ul deyiz. Neken? Ne olur o mef'ul? Ya. El mef'ulu de okuyayım ki mef'ula de okuyayım bu. Mef'ulu. Ha? Aa ismi şeradan ki bedel geldi. Çok el mef'ul bul yerde mubtada muakhar bol beret. Neden? Ka degen ism majrur da. Zalika degen ne bol beret? Ka harfi jar bulat. Zalika degen ism majrur bo'lsa, al maf'ul bih degani mubtada muakhar bo'l beradi. Tushunarmi? Biroq musharun ilayha qaytatgan ay yakunu fa'an abiyan wa qad yakunu al fa'ilu nekan? Negizi bu yerda tarkibi shunday. Lekin bu yerda tarkibi shunday. Kazalika degan xabar muqaddam bo'ladi, al maf'ul bih mubtada muakhar bo'ladi. Biroq musharun ilayha qaytaramiz. Wa qad yakunu al maf'ulu ma'nawiyan degan ma'ni kelib chiqib qoladi. Musharun ilayhi shu qaytaramiz. Tushuntu? Wa qad yakunu al maf'ulu ma'nawi. O'shol siyaqda o'le maf'ul daga keyden yo'l beretken ma'nawi bo'l beretken. Bunda aytganda sohibul hal maf'ulun bih bo'ladi, biroq o'shol ma'nawi bo'l beret degan so'z. Lekin bu ma'nawi degan ne? Talaffuz qilinmaydi. Al neda bo'ladi? Taqdirda bo'ladi. Tushuntu? Mahzuf da emas, al taqdirda bo'ladi. Tushuntu? Mojeda halla o'shonday, fa'ilda o'shonday. Fa'il neken? Bu yerda fa'ilda maqsad jumla fa'il deb ketarmiz. O'shul fa'il sohibul hal bo'l beradi, biroq suylamda zikr qilinmaydi. Bu muqaddar bo'lib turadi. Xuddi o'shol siyaqda maf'ulun bih da suylamda zikr qilinmaydi, biroq ne bo'l beradi ekan? Aqlda muqaddar bo'l beradi bu. Chunki nahvu deydi. Hada Zaydun qoiman dedik. Neken? Bul mana Zayd turgan abaldagi Zayd deyiz. Mana bul turgan abalındağı, buna Zayd bul turgan abalında deb aytamiz. Fa inna ma'nahu bul da oşol siyaqti. Ma'qul bu? Fa ne bo'ladi bu yerda? Hada Zaydun qoiman. Oda. Haza mubtada Zaydun xabar. Turav qoim hal bo'ladi. Fach fa inna. Fani ol beradi. Ha? Fasiha bol beradi, ha? Fasiha degan so'z anon adatu sharti men fi'li shartni olib o'chib ketadi. Va in hasala zalik Zaydun hada Zaydun qoiman. Egarda söylem shunday bo'la turgan bo'lsa, fa in anda ma'nisi ushul siyaqti bo'ladi degan so'zda. Al ha? Fa fasiha. Al musharu ilayhi qoiman huwa Zayd. O'sha ishora qilingan kim? Ishora qilingan Mında aytgan turgan abalında işara kılıngan adam al Zayd degan so'zda.
turgan abalında işara kılıngan adam al kim eken? Zayd eken. Bunda aytkan bunun söylemi az akırında kelet. Unabbihu ve ushiru Zaydan qaiman degen söz. Turgan abaldağı Zaydga ne kıldım ben? İşara kılıp otam je köngül burdurup jatam degen söz. Bu ahırında oşunup keledi. Bul jerde manisini üşündüp aytıp atat da turgan abal muşarun ileyh degen aga işara kılındı degen söz. Qaiman turgan abalında aga işara kılındı. Aga degen söz kaysıl bul jerde? İleyh degen söz de. Aga işara kılındı. Al kim eken? Zayd eken. İbara çıktı. Hem uşul jerde bul jerde de iki masap var. Uşul jerde hal anil habar deydi. Neken? Bul jerde ne dem bolup atat? Mo Zaydun fiddari qaimda halun anin ne dep koydum ben? Habar dep koydum bu. Ol tura emas. Kata aytdım. Al jerde hal mubtadadan bolot. Degen bir mazhab var. Ama mono jerde hal neden bolot eken? Habardan degen mazhab var. Biroq negen? Ökötenginde eng tura mazhab kaysıl eken? Birincisinde muqaddar bolgan fa'ildan hal bol beret. Ekincisinde muqaddar bolgan neken? Maf'uldan hal bol beret. Makul? Çünkü birincisinde tura emas aytdım, adashıp kettim. Makul? Oşol jerde tura koy. Aynda fi mazhabin ahir deysiňer dagı halun anil mubtada dep koýsaňar. Ekinçisinde aynda mazhabin ahir halun anil habar dep koýsaňar. Çünkü jalby iki mazhab bar bul jerde. Çünkü ketdik. Wal amilu fil hal. Yemuşul haldagi amil kaysıl? Çünkü wal amilu fil hal fi'lun deydi. Oşo haldagi amil kaysıl eken? Fi'l deydi. Fi'l ne bol berek bul jerde? Habar bolot. Anken mani oşol menen tam bolup atdy. Turaw. Wal amil mubtada bolot. Fil hal degen kayka mutaqal bolot? Amilge mutaqalliq bolot. Anken al ne bolot? Fi'lin amalına targandan keyin ne bol beretken? Aşağı mutaalliq bol beret. Çünkü fi'l mubtada aw ma'na fi'lin degen söz. Negen? Jeç fi'lin manisinde bolgan nerseni ne kılatken? Amil bol beret deydi. Uşul azır emne üçün birinci al-amil fil hal fi'l dep ayt. Birinci ap keldi aw ma'na fi'l dedi. Uşul jerde biz başında ne dedik? Ja'ani Zaydun rakiban dedik. Anan darabtu Zaydan mashtudan ve laqitu Zaydan rakiban. Uşul üç misal birinci vajhka misal bol beret. Wal amilu fil hali fi'lun degen söz. Hem kiyingi iki vajh uşul ma'na fi'le misal bol beret. Maqulmy? Oşol kaysıl gen? Zaydun fiddari qaimenin hada Zaydun qaiman degen bular bayağı aytkanda alardın sigası fe'l bolbosa dagı anın içinde neken ma'nan muqaddar bolgan ne var eken? Fe'l bar eken. Muna haşiyada buga bir kança misallar dap kelipdir. Oşol misalı en birincisinde oşol az-zarf mustaqir dedik ha. Je mustaqor dep oksa da bolot. Zarf mustaqor kaysıl bul jerde? Zaydun fiddari qaiman dedik. Çünkü az-zarf lag'u bar dedik, anan mustaqor bar dedik. Turaw. Oşol jerde bu jerde fe'l qana? Amil fe'l desin. Jok, anda ma'navi bar eken da. Maqulmy? Amil kıluvchi ma'navi bar eken. Keyingisinde ne dedik? Al-musharu ileyh degen bul fe'l eken uşul dagı. Maqulmy? Negen? Musharun ileyh degen fe'l bar eken ma'nan. Keyingisi bul jerde mana haşiyada qaragılan. Bul selerde jok. Bul başka haşiyada. Aw ma'nal fi'l degen al-murad bi ma'na al-fi'l. Oşo fe'l manisinde degende maksat emisi ma. Al uşunday bir lafız eken. Yustanbatu minhu ma'nal fi'l. Andan ne çıkan? Fe'lin manisi çıgarılat eken. Ve la yakun min sigatihi dedi. Biroq oşol fe'lin sigasından bolboyt eken da. Neken? Fe'lin sigasından bolboyt. Biroq oşol fe'lin manisi ne bolup eken? Payda bolat eken, çıgarılat eken. Ka zarfil mustaqar deydi. Mustaqir. Misal oşoga kaysi misal berdik? Zaydun fiddari qaim dedi. İçinde istaqarra degen ne var eken? Oşol ne var eken? Amil var eken. Keyingisinde vasmil işara deptir. Hada Zaydun qaiman. Bul müşarun ileyh dedik. Üçüncü vajhga harfun nida deptir. Ya Zaydu qaiman. Ey turgan abaldağı Zayd degen sözde bul. Neken? Ey turgan abaldağı Zayd. Uşul jerde ya neden orunbasar bolup beretile bizde? Ad'u ve atlub degenden orunbasar bolup beretiledi. Turaw. Oşol ma'nan oşol bar da. Gördüňerbi? Oşony aytgysy kelip turat. Keyingisi temenni tarajjilerge misal alып kelipdir.
Leyteke indi qaiman deb. Neken? Leyteke indi qaiman. Keyingisini ve tarajji la'alla fid dari qaiman. Keyingisi ve teşbih nahu ka'anna asadan soilan deb. Oşun jalpı 5 vacih qap keliptir. Biroq bu yerda emede talash bar ekan. Nidada talash bar ekan. Munadada talash bar ekan. Oşol bolboy degan olimlarda kebirler ruxsat beretken, kebir olimlar yo'q, bu qabih narsa deb aytadi ekan. Tushunarmi? Jalpı qancha narsa ekan? Zorf mustaqir, ismi ishora, munada, tamanni, tarajji, anan tashbih. 6 narsa ekan. Birosida ne bor ekan? Xilaf bor ekan. Tushundingmi? Wal halu nakiratun da abadan deydi. Hal ne bo'ladi ekan? Nakiratun daima nakira bo'ladi ekan. Wa zu al hali ma'rifatun g'aliban. Sohibul hal ne bo'ladi ekan? Ma'rifa bo'ladi ekan, ko'pincha deydi. Ma'qulmi? Kama ra'ayta fil amsilatil mazkurati deydi. Lekin o'sha zikr qilingan misollarda ne qilding sen? Ko'rding o'sha narsani. Wal hal mubtadalat nakiratun degan ne bo'ladi? Xabar bo'ladi, abadan degan zarf bo'ladi. To'g'rimi? Va zu degan o'shonday ile bu vav atif bo'ladi o'sha söylemning boshına. Tamam? Va zul hal ne bo'ladi ekan? Ma'rifatun g'aliban deydi. G'aliban degan ne bo'ladi? Ya Muhammed. Ha? G'aliban degan zarf bu. G'aliban degan Hal bo'ladi-ku. Ma'rifaning içinde huwa degan bor-da, hiya degan bor. O'shondan hal bo'lib beradi. Tushundingizmi? Tushundingmi? Kama deydi. Ma bo'ladi, ne bo'ladi? Ism mavsul bo'ladi. To'g'rimi? Ism majrur fi mabni ala sukun fi mahalli jar ne bo'ladi? Ism majrur bo'lib beradi-da. Ra'aytu fil amsilati mazkur degan bo'ladi. Silatu mavsul la mahalla laha min al-i'rab bo'lib beradi. Ketdik. Ya'ni ushul yerda qaytamiz. Nakira daima ne bo'ladi dedi? Hal bo'lib beradi dedi. Doskaga qaytsang. Doskaga qaytardim. Qarag'ala. Hal motishdi-ku. Nakiratun bo'ladi. Nakira bo'lsa ne bo'lish kerak ekan? Mushtaq bo'ladi ekan. Tushundingmi? K'da ne bo'lib qoladi ekan? Ma'rifa bo'lib qoladi ekan. K'da ne bo'ladi ekan? Jamid bo'lib qoladi. Endi qarag'ala. Agarda mushtaq bo'lsa bu belgili o'la. Nega? Ja'a zaydun rakiban jamilan dahikan muddi shaxsi shunday bo'ladi. Ma'rifatun degan ne bo'ladi ekan? Wahdahu. Agarda ma'rifa bo'lib ketadigan turgan misol ne bo'ladi ekan? Mushtaqqa ne bo'lib ketgan? Nakira mushtaqqa ta'vil bo'lib ketadi. Misoli ja'a zaydun wahdahu. Zayd o'zi g'ana keldi. O'zi yolg'iz abalda keldi degan so'zda. Ja'a zaydun wahdahu dedik. O'zi wahda degan nakira, ha? Yo'q, tavkid bo'lmaydi. Onun uchun ja'a zaydun bo'lish kerak edi. Ja zaydun nafsuhu deyish kerak edi. Wahdahu degan ne bo'lib qoladi? Tavkid bo'lsa, tavkidda lafziy bor, anan ma'naviy bor da, anan lafziylar bu 9 edi. Adadi belgili-da, muhassar. Chektelingan. O'sha sebepten bu yerda ne bo'lar ekan? Wahdahu degan hal bo'ladi, biroq yu'awwal bil hal bo'ladi. Halga ta'vil bo'lib beradi. Misoli ja'a zaydun wahd deganda ja'a zaydun munfaridan degan so'zda. Zayd yolg'iz abolda keldi degan so'z. Chunki endi jamid bo'lib qolsa qanday bo'ladi? Jamidni mutammimada 3 vojihini beramiz. Bu yerda birla vojih bilan ketamiz. Jamid bo'lib qolsa bu jalpi 3 narsaga ta'vil qilinadi. Birinchisi tashbih bo'lish kerak. Ikincisi tartibga dalolat qilish kerak. Üçüncüsü tartibga dedik. Üçüncüsü musharakaga dalolat qilish kerak. Nega? Musharakaga dalolat qilish kerak. Misoli badatil jariyatu qamaron dedik. Jariya degan qul ayol, to'g'rimi? Badat degan zaharat, talat. Ko'chaga chiqdi, je ko'rindi, qamaron ayday bo'lib degan so'zda. Qamaron degan bu ayda turib, ushul yerda qanday bo'ldi desa, mudiyatan deganga ta'vil qilinadigan. Lekin o'shol eme janag'i jariya qul qiz jarqiragan abalda ne oldu? Ko'rindi degan ekanda. Tola badat deganda zaharat degan so'z. Ko'rindi, ochiqqa chiqdi, tolaat degan so'zda. Ushul yerda qamaron degan jamid bo'lib o'tmaydi. Turib, qamar mushtaq emas. Turib,
Mastar emas, ne bolot? Jamid bolip otat. Hem uşul jerde jamid bolip oturgan bolsa, birinchi vajhda qayerga chiqardik? Mudiatan degan mushtaqqa ne qildik? Ta'vil qildik. O'shanda oxirida söylemni ekan, badatil jariyatu qamaron degan ay mudiatan degan so'z. Ya'ni kal qamar degan so'z ekanda. Tashbihga berib o'ta bir bayt bu. Tashbih berib o'tadi. Bu jamidning o'shal birinchi vajhi. Ikkinchi vajhi tartibga misol berish kerak. Qara'tul kitaba baban deydi. Bu yerda ne bo'ladi? Fatahtul baba jo'sa qara'tul kitaba baban udkhulu rajulan dedi. Neken? Erkek kirgile erkek bo'ldi degan so'z tartib bilan kirgile degan so'z ekanda. Men kitobni bab tartibi bilan o'qidim degan so'z. Bundan qara'tul kitaba murattaban udkhulu rajulan degan so'z murattaban tartib bilan kirgile degan. Tartibga misol bo'lib o'tadi. To'g'rimi? Baban de bu yerda ne deymiz? Jamid deymizdagi anan keyin yuavval bil hal deb qo'yamiz. Halga ne bo'lib qolgan? Tavil qilinib qoladi. Uchinchi vajhi aytib ketaveraydan da bo'ldi. Uchinchi vajhi bu nega musharakaga bo'lish kerak. Bi'tuka yadan biyadin degan so'zda. Men mol narsani senga satdim. Ha muqoyadatan degan so'zda bunday. Qo'lma-qo'l bo'lgan abalda senga satdim degan so'z. Musharaka oldu. Bi'tu degan so'z nega dalolat qiladi? Sen o'zing bir degan satmaysan da, ikkinchi odamga satasan. Biroq bu musharaka bo'lib o'tadi. O'shol sebepten qo'ldaги ne bo'ladi? Musharaka. Yadan biyan, qo'lma-qo'l degan so'z, qo'lma-qo'l bo'lgan abalda senga satdim deysin. Qo'lma-qo'l menen satdim desin bo'lmay qoladi. Qo'lma-qo'l abalda senga satdim degan so'z. Ova fi mahal bo'lib beradi. Ma'qulmi? Fi mahal bo'layotgan. Baban degan bunun tarkibini biraz emetib o'tam, keyin qarab qo'yamiz, ma'qulmi? Biroq lekin ushul uchovi tengi muavval jamid bo'lib turgan bo'lsa, doimiy uch narsaga ta'vil qilasizlar. Tashbihga bo'lishi mumkin, je tartibga bo'lishi mumkin, je nega bo'lishi mumkin? Musharakaga aytasizlar. Tushundingmi? Chiqdimi? Tashbih anan lekin musharaka. Bunun tarkibini qarab qo'ysanglar bo'ladi. Bu jengilli, ma'qulmi? Negizinden qaraysizlar. Şol eğerde ma'rifa bo'lib o'tirgan bo'lsa, anda nakiraga ne bo'layotgan? Qimoga qarataver. Anda nakiraga tavil qilinadi mushtaqa. Eğerde jamid bo'lib o'tirgan bo'lsa, anda 3 narsani biro'sini tavil qiladi. So'z turdi. Ma'qulmi? Tashbih, musharaka, tartib deb aytamiz. Musharakaga tashbihga ne dedik? Misali, badatil jariyatu qamaron anan emege qara'tul kitaba baban bu tartibga bo'ldi. Keyingi musharakaga ne oldu? Bi'tuka yadan biyadin degan so'zda. Jolsa berge tartibga udkhulu rajulan degan so'z, ay tartib bilan kirgile degan so'zda. Birma-bir tartib bilan kirildi. Chiqdi? Tushundingmi? Fa in kettik. Fa in kana zul hali nakiratan. Eğerde sahibul hal nakira bo'lib qolsa deydi. To'g'rimi? In ne bo'ladi bu yerda? Adat şart bo'ladi. Kana ne bo'lib beradi? Fi'lu şart bo'ladi. Ne ekan? Fi'lu şart bo'ladi. Ya'ni shu zul kana bu yerda naqsi bo'ladi. Hal nakira bo'la turgan bo'lsa, yajibu. Ne keldi bizga? Javob keldi. Yajibu taqdimu al hali alayhi degan. Alayhi degan qayerga aytadi? Ahsant, zul halga qaytadi. Anda hal ne bo'lish kerak ekan? Zul haldan birinchi keluvchi vojib bo'ladi deymiz. Ma'qulmi? Taqdim deb o'tadi-da. Taqdim degan mutaaddi lazim be. Qaddama yuqaddimu taqdim. Ne bo'ladi? Mutaaddi bo'ladi. Bu yerda qaranglar. Taqdim degan o'zining maf'ulun bisine mudof bo'ldi. Hem qo'torganda qanday qo'torasan? Zul haldan birinchi keluvchi vojib bo'ladi desang, sen ne bo'lgan? Lazim qilib qo'torgan bo'lasan. Men birinchi lazim qilib qo'torib qo'ydim. Hem shuni qilamiz? Mutaaddi qilib qo'torasan. Halda sohibul haldan birinchi olib keluvchi vojib bo'ladi deysiz-da. Eğerde zul hal sohibul halda nesi nakira bo'la turgan bo'lsa, anda o'shol sohibul haldan halda birinchi olib keluvchi ne deysiz? Vacip bo'ladi deb aytamiz. Tushundingmi? Bu qachon ekan? Eğerde o'shu
zul hal nakir olsa, mahd bolsa. Neken? Mahd bolsa. Sıfattalып kelbese, taksis bolup kelbese, jana başka şartları var. Neken? Uşul jerde zul hali nakiratan mahdotan dep жазасыңар. Эгерде mahdotan дегенсиңер, анда силер ибараны туура эмес түшүнгөн болосуңар. Mahdodan деген сөз, мындай таза деген сөз. Некен? Таза. Арашандай таза деген арашан койлор чыгат атпайбы? Кеттик. Бунун эмне үчүн mahd менен гойру mahdын эмне пайдасы бар? Мисалы, Ra'aytu rajulan solihan dedik. Solih de, racul degen özü ne oldu? Nakira mahta, sağada çöt, mağada çöt, ağada çöt turav. Hem solihan degenge kö adamga түшпөй kaldı değil mi? Mağa түшпөй kalысы мүмкүн. Силерге түшүшү мүмкүн. Мисалчы, макулбу? Эми ушул жерде таксис кылып койдук. Адатын не кылып койдук? Бираз чектеп койдук. Ушул жерде mahd болбой калды да бул. Эми negen? Sahibul halde birinci alып келүү болбой калат экен. деген Sıfat болуп калат бул жерде. Эми не дейбиз? Ra'aytu rajulan solihan rakiban деп айтабыз. Халдан ен алып келебиз. Мен takva adamды mingen абалында не кылдым? Takva kişini, solih kişini mingen абалында не кылдым дейсиң? Көрдүм деп айтасың да. Түшүндүңбү? Эми карагыла. Ушул жерде эки вачык менен окусаң болот. Некен? Эки вачык менен окусаң болот. Ракибанды кааласаң сыпат кылып которосуң. Кааласаң не кылып которосуң? Хал кылып которосуң. Хал кыла турган болсоң, би'тибар лафыз кылган болосуң. Се рожулан солихан деген не болуп атат? Сөзүн карасак накиреде турабы? Манави маниси тараптан не болуп кетти бул? Таксис болуп кетти да. Ошол манисini эске алганда хал кылып таркиптесең болот. Сөзүнү карап туруп не кылсаң болот экен? Sıfat кылсаң болот. Мен минген таква эркекти көрдүм дейсиң, sıfat кылып которсоң. Эгерде хал кылып которо турган болсоң, мен таква инсанды минген абалында көрдүм деп которосуң. Чүнктү? Ошол себептен эгерде накира mahd боло турган болсо, аны толка не кылат экенбиз? Важаба тактир. Мисалы, валам якун лаху куфуан ахадун өзү. Некен? Якундун исми кана бул жерде? Ахадун деген исим болот. Лаху деген кая кайтат? Аллага кайтат. Бул несі болот? Хабары болот. Куфуан деген не болот? Хал болот ошол жерде. Кимден хал болот? Ахадтан хал болуп берет. Ошол жерде не болду? Хал болгондуктан не болуп калды? Ta'khir vujuban болуп кетти да. Түшүндүңөрбү? Түшүндүңбү? Ошол жерде накира не дейт? Mahd дейт. Эгерде mahd дей турган болсок, анда болбой калат. Түшүндүңбү? Ушул жерде. Себеби карагыла. Накира дегенде накира mahd да камтыйт, гойру mahd да камтыйт. Эгерде накира mahd боло турган болсо, анда вужубан халды ta'khir кылабыз. Макулбу? Эгерде гойру mahd боло турган болсо, кааласаң ta'khir кылып келсең болот, кааласаң тaqdim кылып келсең болот. Мисалы айтайын. Жаа ракибан рожулун солихун десең болот. Жаа рожулан жаа ракибан рожулун солихун десең болот. Кааласаң жаа рожулун солихун ракибан десең болот. Бул эки вачык болду. Эгерде рожулун эле дей турган болсоң, анда жаа не дейбиз? Ракибан рожулун деп айтабыз. Макулбу? Вужубан. Түшүнүктүбү? Жаани ракибан рожулун деді. Мага минген абалда bir киши келди. Эмне үчүн десе? Ли алла талтабиса bis sifati fi halati nasb. Насып абалында некен? Сыпатты не кылбаштык үчүн? Сыпатка аралашып дейсиң, же болбосо сыпатка окшошуп калбаштык үчүн деп айтасың. Некен? Талтабисти не дейбиз өзү? Тахталит деп которсоң болот, тушбиху деп которсоң да болот. Макулбу? Себебизде илтибас деген не? İştibah деген söz. Sağa iştibah деген söz sağa belgiz. Bunu da ıhtimal kılat. Bunu da ıhtimal kılboydu. Makul bu? Ошол себептен некен? Li alla teltabisa deymiz. Makul bu? Negen?
Li'alla taltabisa bis-sifat fi halati nasb. Nasb bo'lgan abalında sıfatkan eken aralaşıp je sıfatqa o'xshashib qalbashlik uchun, ma'qul bu? O'xshashib qalbashlik uchun ani taqdim qilishlik ne bo'lib ekan? Haldi sohibul haldan birinchi olib kelishlik vojib bo'ladi ekan. Tushuntu? Li'alla degan nen emas bo'lib beradi. Neler? Ta'lil bo'lib beradi. Lam ta'liliye de bu yerden. Qayerga mutaalliq bo'ladi? Ahsant, yajibga bo'ladi. Negen? Yajibga bo'ladi. Uni alistab ketdi, o'shaning uchun so'radim. Yaqin bo'lganda so'rab aytdim. Negen? Yajib bo'ladi. Yajibu taqdimul hal li'anna degan so'z. O'z misolda oxirida berish kerak o'zi-chi. Li'anna taltabiza bi sifat fi halat nasb dedi. Fi misli qawlika senin sözündün misalında degan söz. Ma'qul bu? Fi misli qawlika qayerga mutaalliq bo'ladi? Ra'aytga bo'ladi. Negen? Avadan qarag'lar. Fi misli qawlika bu yerda fi misli qawlikani xabar muqaddam qilasizlar. Ra'aytu rajulan rakiban hikoya qilib mubtada qilib qo'yasizlar. Bu birinchi vajh. Ikkinchi vajhi fi misli qawlikani ra'aytu rajulanni jumla fi'liya qilib turib o'shaga mutaalliq qilib qo'y. Aslında söylem qanday bo'lgan desinglar, ra'aytu rajulan rakiban fi misli qawlika. Senin sözündün misalında ra'aytu rajulan rakiban degan so'zdan. Chiqdi bora? Muhammad Yemushul dedi ra'aytu rajulan rakiban ne ol? İki vajh men o'xsa bo'ladi ekan shunda. Ma'qul? Hal qilib qo'ysang bo'ladi, ana sifat qilib qo'ysang bo'ladi. Ma'qulmi? Yo'q tengnedi, jaram du bo'layotadi. Chiqdimi? Wa qad takunu al-halu jumlatan khabariyatan. Ne bo'layotgan? Keda hal ne bo'layotgan? Jumla xabariya bo'lib beradi ekan deydi. Kettik qarag'lar. Hal keda ne bo'layotgan? Jumla xabariya bo'layotgan. Sheyx bu yerda bir so'z tashlagan. Jumla xabariya bo'luvle chektelib qoladi? Yo'q, bir sharti var bunun. Ortada söz türde baylanish bo'lish kerak. Eğer de baylanish bo'lmasa, anda senin söylemin xato bo'ladi. Neken? Eğer de hal cümle bo'la turgan bo'lsa, anda sahibul halmin oşol halin ortasında söz türde baylanish bo'lish kerak. Oşo baylanish 3 vajhda bo'ladi. Birinchi vav menle baylanat. İkincisi domir menen ele baylanat. Üçüncü vajhi domir jana vav menen çoğu baylanat. Hazır misalды berip tur, anan nege kirişemiz? Kitapga kirişemiz. Tete schema burun. Karınlar mı? Hal ne olarken? Bu yerda hal cümle xabariye dedi. Emne üçün bu yerda hal mufrat deb ketmedi. Anken mufratın uje ne qilib qo'ydi? Zikr qilib ketdi. O'sha sebepni aytgan yo'q. Endi biz o'shani jalpi taqsim qilib qo'yamiz. Birinchisi mufrat qilamiz. Misal dakhala zaydun rakiban dedik. Bu yerda hal mufrat bo'ldi, sohibul halda ne oldu? Mufrat bo'ldi. Ikkinchisi dakhala zaydan rakibayn. İki zayd ne oldu? Mingen abalında kirdi. Musanna oldu. Dakhala zaydun rakibin bo'ldi. Keyingisi cümle bo'ladi. O'shul jumla xabariya bo'lishi mumkin-je? İsmiya bo'lishi mumkin. Ha, xabariya fi'liya bo'ladi-je, ismiya bo'ladi. Birinchisinde ne olarken? Fi'liya bo'lib beradi. Misali dakhala zaydun yabki. İçinde huwa degan ne var? Fa'il var bu. Bu yerda o'shol baylab beradi. Zayd menen yabkini. Ma'qul bu? O'shanda ne olarken qo'targanda Zayd iylagan abalına kirdi deymiz. Ma'qul bu? O'shol yerda misali ra'aytu zaydan yabki deseng, Zaydni iylagan abalında ko'rdim degan so'zda. O'shol yerda Zayd menen yabki degan hal bo'lib o'tadi. Nega? Anken Zayd ma'rifa, ma'rifadan keyin yo'latala hal bo'ladi-da. Hem o'shol yerda yabki Zayd hal menen sohibul hal deb ne baylab turadi desinglar, yabkinin içinde huwa degan fa'il domir mustatir bor, je muqaddar, o'shol qayerga qaytadi ekan? Zaydga qaytadi. O'shol baylab beradi. Zayd fa'il bo'ladi. Ovoz fa'il bo'ladi.
Qaysil? Domir deysin. O söylüyorum çünkü. Dakhala Zaydun. Zayd kirdi. Dakhala degan fe'l fa'il bo'ldi. Turamiz fe'l. Yabki degan ne bo'ladi? Yapki degan Fe'l bo'ladi. içinde domir. İçinde de huwa degan fa'il bor. O'shol kimga qaytadigan? Zayd. Zaydga qaytadi. Tushundingmi? Bu yerda hal qaysil? Zayd. İyi. Zayd. Yabki da. Hal sohibul hal ne bo'ladi? Fi'liye. Fi mahall hal. Bu yerda neyse jumlatul haliye deb qo'yasan bo'ldi. Ha, jumlatul haliye deb qo'yasan. Ma'qul? Keyingisi ne ekan? Dakhala Zaydun wajhuhu masrurun dedik. Ushul yerda baylab turgan domir qaysil? Hu aqrında özü vajhun da özü söylem. Vajhuhu degan vajhda mubtada bo'ladi. Va huwa mudaf domir muttasil mabni ala dom fi mahall nasb fi mahall jar mudaf ilayhi bo'ladi. Masrur xabar bo'lib beradi. Hu degan domir zakka qaytadi. Zayd qubangan abalında ne deymiz? Kirdi deb aytamiz. Ma'qul bu? Bu yerda ne? Domir bor. Ikincisinde dakhala Zaydun va huwa masrur dedik da. Lekin bu yerda iki narsa bayla. Vavda bayla jana huwa degan bayla bor. Zayd masrur qubangan abalda kirdi deymiz. Keyingisi dakhala tullabu va sharaha ustaz. Ustaz sharhtab atganda bu yerda yashroq deb qo'yinglar. Ustaz sharhtab atganda kim kirib keldi? O'quvchilar kirib keldi degan so'z. Nega? Ustaz sharhtab atganda kim kirib keldi? Bu yerda va hali hasil desang va hali bo'lib beradi bu yerda. Ma'qul? Nega? Va hali bo'lib beradi. O'shanda tullab degan sohibul hal bo'ladi. Ustaz sharhtab atgan abalda kim kirib keldi? Ha, sen bunu istinafiyada qilib qo'yish mumkin. Ustaz eme kirdi, jana ustaz sharhtadi deb qo'yish mumkin-da. Ma'qul bu? Biroq bu yerda hal qila turgan bo'lsang, ustaz sharhtab atgan abalda kim kirib keldi? O'quvchilar kirib keldi degan so'z. Tushundingmi? Keyingisi shibhu jumla bo'ladi. Şu devre vav hal dersi. Ova. Vav haliye bo'lib beradi bu yerda. Nez bu ko'p keladi. O'shol sebepten vav i'tiradiya va haliya va istinafiya va atf bu o'shol söylemlerde yaxshi ko'ngil urib ketish kerak. Tushundingmi? Keyingisi nekan? Shibhu jumla dedik. Jalasa Zaydun fil fasl. Zayd klassda bo'lgan abalında ne deyiz? O'lturdi deymiz. Qama Zaydun fi shajarati. Zayd daraxtın üstünde bo'lgan abalında ne oldu? Turdu deymiz. Tushundingmi? Bu yerda o'shol shibhu jumla ne oldu? Hal bo'lib berdi deydi. Bu yerda ökotengde ne? Harfi jarga me qilib qo'yibman, zarfga tuzbay qolibman. Zarfga tuzib olasan. Misol Zaydun fawqa shajari deb qo'ysan, endi tahta shajari, tahta al-bayt deb qo'ysan, uyning ostida bo'lgan abalda o'ltirdi deb qo'ysan bo'laveradi. Tushundingmi? Jalpi hal o'shul turga bo'linadi. Ma'g'arat. وقد تكون الحال جملة خبرية. حال كده ne o'qilayotgan? O'shol jumla xabariya bo'ladi. Bu ikkitang ismiyan fi'liyan qanday. Biroq ne bo'lish kerak ekan? Sharti bor ekan. O'rtada ne bo'lish kerak ekan? Baylanish bo'lish kerak ekan. O'sha baylanish ne dedik? Vav menen je domir menen bo'ladi, je vav jana domir ökos menen bo'ladi. 3 tur bo'ladi baylanishning. Misal ja'ani Zaydun va gulamuhu rakiban dedik. Nega? Zayd'in balası mingen abalında ne dedi? Mağa keldi deydi. Aw yarkabu gulamuhu deydi. Nega? Bu yerda Zaydun gulamuhu degenden qaysiga misal berib qo'ydi? Jumlatun ismiyaga misal berdi-da. Tushuninglarmi? Nega? Jumlatun ismiyaga misal berdi. Aw yarkabu gulamuhu degan qaysiga misal berib qoldi? Jumla fi'liyaga berdi. Tamam? Shibhu jumlaga bergan yo'q. Tushundingmi? Va misalu ma. Misal degan mubtada. Ma degan ne bo'ladi? Ya. Ma degan Mavsul bo'ladi. mavsuliyat. Mudof ilayhi bo'lib beradi. Madan maqsad hal mesa. Mada maqsad hal bo'ladi. Lekin mada maqsad. O'sha haldan misoli qanday qildi? Haldan amili ne bo'larkan? Amili fe'l ma'nisinde bo'lgan haldan misol deysizlar. Qo'torganda amiluha degan qaytadi? Maga qaytadi-da. To'g'rimi? Kana ne bo'ladi? Amil ism bo'ladi, ma'na degan xabar bo'ladi. Hani birinci qo'torasizlar. O'sha haldan amili
Fe'l manisinde bolgon degan söz qaysi? Kana. Bolgon haldin misali. Çünkü nahvu hada zaydun qaiman dedi. Nekin? Bu mana bul zayd, mana bul turgan abaldağı zayd deysiz. Mana bul turgan abaldağı zayd. Ma'nahu manisi qanday dese unabbihu ve ushiru deydi. Mana turgan abaldağı zayd degan sözde. Çünkü Muhammed bu yerge ma'nal fe'lge bir ele misal berdi. Biroq haşede jalpı ne dedik? 6 misal berdik. To'g'rimi? Nekin? Ya Zaydu qaiman desa bo'larkan. Zaydun fid dari qaiman desa bo'larkan. Keyingisi nele? Ka'annahu asadun soilan degan. Bu yerga liboyni olib kelsangiz bo'ladi. Ma'qulmi? Keyingisi ismu ishora ekan. Laytaka indi qaiman va tarajji la'allahu fid dari qaiman deydi. Tamanni degan ne? Laytaka indi deydi. Qana sen mening janimda ne? Turgan abalda bolsong ele. La'allahu fid dari. Qana sen qo'rovda ne? Turgan abalda bolsong ele degan so'zda. Ma'qulmi? Çünkü وَقَدْ يُحْذَفُ الْعَامُلُ لِقِيَامِ قَرِينَةٍ Bir qarina bar bolgandığı üçün keyde ne olatken? Amil tushib qolatken. Uşul jida aliflam iwad anil mudofun ilayhi bo'ladi. Lekin o'shanda وَقَدْ يُحْذَفُ عَامِلُ الْحَال degan so'zda halning amili ne bo'lib qolatken? Qarina bar bolgandığı üçün tushib qolat deydi. Çünkü mudofun ilayhi'den o'rinbosar bo'lib beradi. Çünkü kema taqulu lil musafir. Musafir adam o'shinto aytayotgansiz. O'shinto aytganimday deydi. Ma'qulmi? Çünkü Muhammed kema taqulu musafir saliman g'animan deyotganda, nega? Salomat bo'lgan abalda, boy bo'lgan abalda qaytib kelgin deganda, che kelding degan so'zda o'zi. Tarji'u saliman g'animan degan so'z. Çünkü vaqt qancha oldu qarab qo'ychi. Pauza qilib turg'in. Aslun at-tamyiz. Tamyizning aniqlamasini o'qiylik, unda so'zga qaytamiz. Tamyiz huwa nakiratun. Bundan ne bo'layotgan? Nakira bo'layotgan. Tuzkar ba'da miqdar. Qachon zikr qilinadigan? Bir o'lchomdan keyin zikr qilinadigan. Ushul miqdar ne bo'layotgan? Min adat bo'layotgan. Ne bo'layotgan? O'sha sandan bo'layotgan. Min bu yerda ne bo'ladi? Bayani bo'l, ahsant. O'shanda adatdan bo'lgan miqdardan keyin zikr qilinadi deysin. Je kayldan keyin, je vazndan keyin, av masahadan bo'lgan miqdardan keyin, o'lchomdan keyin bo'layotgan zikr qilinadi. Huwa degan mubtada bo'ladi. Nakiratun degan xabar bo'ladi. Tuzkaru degan te oxirina keyin bo'layotgan sifat bo'ladi. Chunki av ne bo'layotgan? Av g'ayri zalik. Je andan boshqa narsalar bor, o'shol ham ne desa, mimma fihi ibham. Biroq anda ne bor ekan? İbham bar andan boshqa ibhamlik belgisizlik bar bo'lgan narsalarda bo'ladi ekanda. Bar bo'lgan narsalardan keyin ne bo'ladi ekan? Zikr qilinadi ekan. Chunki av g'ayri zalika degan mushar ilayha qaytadi. Adatga qaytadi, kayliga qaytadi, vaznga qaytadi, masahaga qaytadi. Andan boshqa narsalarda mimma fihi ne bo'ladi ekan? Min bu yerda mimma, ma degan ne bo'ladi? Madan maqsad shay allazi bo'ladi. Fihi degan xabar muqaddam bo'ladi, ibham degan mubtada muaxir bo'ladi, silatul mavsul bo'ladi. Ma'qulmi? Bunda aytganda belgisizlik bar bo'lgan narsa, ulardan boshqa belgisizlik qaysi narsada topilsa, o'shondan keyin bo'ladi ekan tamiz zikr qilinaveradi ekan. Chunki chiqdi. Tarfa'u zalikal ibham deydi. Ne qilatgan? O'shol ibhamlikni ne qilatgan? Jo'qqa chiqaradigan. Qarag'lar. Bu yerda o'zi iborani fatarfa deb kelsa o'ta soni bo'lasizlarda. Sevi qarag'lar.
Huwa nakiratun dedi. Bu жерде құддым ошол кеде ke bir mubtada var. Al özünün içine neni kamtıp kalat? Kafiyede öttüңөрбү? Mubtada özünün içine şartı kamtıp kalat. Turabı? Misali kullu raculin yudarrisuni felahu dirham dedik. Niken? Meni okutkan her bir kişiye ne beremin? Aga bir dirham var dedi. Misali fiqh kitaplarda keladi. Kullu ihabin dubiga faqat tahura deb keladi da. Biroq kafiyada biraz turamasa aytadi. Kafiyada turamasa. Ne deb aytadi desang, oşol kul nakira sözgө mudof bo'lish kerak. Andan keyin fe'l mudori kelish kerak deydi. Bu turamasa. Fe'l mudori kelib, modi kelib ayirmasi yo'q. Al kafiyada oşo kafiyada mudoriga cheklab qo'yganda bu xato bo'ladi. Al mudori bo'lib, modi ayirmasi yo'q. Kullu ihabin dubiga. Ko'rdinglarmi? Mudari emas. Bu yerda nima keladi? Fe'l majhul. Anan modi men keladi. Ne olarkan? Faqat tahira. Oşol yerda fani olarkan javob bo'lib beradi. Qana adat shartsang, kullu rajulin kullu ihabin dubiga degan içinde ne var ekan? Adat şart menen fi'lu şart var. Çünkü manisini kamtıp alatken da şuntip. Biroq şu yerda fa vacib mi, vacib emasmi? Fa vacib emas bu yerda. Ne olarkan? Fa vacib emas, javoz bo'lib qoladi. Ma'qulmi? Ketdik. Tushundinglarmi? Madide antidecin Hı? Vacip mis. Madi getir. Madi. Madide jo fe'l mudor. Madi olsa. Yok bu yerda ayırması yok. Eğer de mubtada şart manisini içine kamtıp ala turgan bolsa, anın cevabına fe kelishdigi javoz bo'ladi. Vacip emas. Prosto bunu emne üçün aytып atasa, kede fe kelip kala turgan bolsa, başın aylanıp kalbasın degen sözde. Oşunday mubtadalar var, şartı kamtıp alат degen sözde. Çünkü biroq kafiyada ne deb qo'ygan? Mudoriga gana cheklab qo'yganda u xato bo'ladi. Modiga da kelaveradi. Kitobda kelyapmi fiqhda? Kulli ihabin dubiga faqat tahira deb. Turadimi? Ketdik. Mo ibora chiqdimi? Av g'oyri zalika degan qayoqqa atif bo'ladi? Masaha degan qayoqqa atif bo'ladi? Mesela. Ha? Yo'q. Tez birinchi adat deb turibdi. Adat. Bardıq oşa atif bo'lib ketadi. Çünkü endi va g'oyri zalik oşolardan boshqasi deb atadi da. Uje buzgan yo'l qoldi, majhul bo'lib qoldi. Alardan boshqa qaysi desa, mimma fihi ibham. İbhamı bar bo'la turgan bo'lsa ne bo'ladi ekan? Alardan boshqa da ibham bar bo'lgan yerlarda ne bo'ladi ekan? Oşol nakira ne bo'ladi ekan? Oşol miqdardan keyin zikr qilinadi ekan. Oşol zikr qilin, nima uchun zikr qilinadi ekan? Tarfa'u zalikal ibham. Oşol ibhamni ne ekan? Ketiradi ekanda. Oşol yerda yani ibhamda alif lam ne bo'ladi? Ahdi bo'lib beradi. Ahsant. Tushuntirib? Ahsant. Hem qarag'lar. Abu g'oyri zalika dedik. Oşol yerda g'oyri deb o'qitamiz da adatga ne qilib, atif qilib. Biroq buni g'oyru zalika deb tag'i te boshına zikr qilib qo'ysak bo'ladi. Ma'qulmi? Boshına zikr qilamiz dag'i min fihi degan ne qilamiz? Bu zalika musharrun ilayhi muta'alliq qilamiz, tarfa'un jumlatun fi'liyatun ne qilib qo'yamiz? Xabar qilib qo'yamiz. Ma'qulmi? Ikki vajh bilan o'qsam bo'lar edi bu yerda. Ma'qulmi? Alardan boshqa qaysi dedim, ibhamı bar bo'la turgan yerlar bo'lsa, tarfa'un zalikal ibham. Oşol ibham ne qilatgan? Ketiretgan. Ma'qulmi? Ketdik. Nahvu do'stga qaytargin, do'stgan o'qinan nimaga kirishamiz. Oşol yerda av g'oyri zalika min madan maqsad ibham bo'ladi. Ma'qulmi? Allazida maqsad ne bo'ladi ekan? İbham bo'ladi. Ma'qulmi? Ankani fihi degan oşol narsada ne bor ekan? Al shay ekan, anda ne bor ekan? Ibham bor ekan-da. Значит, oşonda maqsad ne bo'ladi ekan? Ibham bo'ladi. Do'stgan qaral, negizi tamiz eke bölünadi. Tamiz birinchisi tamiz zat bo'ladi, au mufrad bo'ladi. Bunday ikki tochka qo'yilib ketib turamiz, ha? Mufrad bo'ladi, biroq oshol mufrad ne bo'ladi ekan? Malfuz bo'ladi. Birinchisini qarasanglar, tamiz zat bo'ladi. Bunday aytganda, al jekeche bir so'z bo'ladi. Oshol so'z zat bo'ladi ekanda, bunday ma'naviy narsa bo'lmaydi ekan. Tushunasizmi? Zat degan so'z qarmalat degan so'z. Ma'qulmi? Hissiy degan so'zda. Biroq oshol ne bo'ladi ekan? Mufrad bo'ladi ekan.
Mufrad деген söz isnat bolboyt деген söz. Neken? Bul жерде mufrad neken? Isnat bolboyt деген söz. Muhammad. Munadadağı mufrad деген söz ne? Mudof jana shabihun bil mudof bolboyt деген söz da. La nafiyatul cinsdagi mufrad деген ne? Al жерде да mudof shabihun bil mudof bolboyt деген söz. Maqul bu? A bul жерде mufrad деген sözde mona tamyiz nisba bolboyt taqsin. Bul mufrad söz bolot, lafız bolot, zikir kılınat деген söz. Hem uşul eke bölünöt. Birincisi adat bolot, ikincisi miqdar bolot. Tushundinglarmi? Birincisi adat bolot. Bul жерде miqdardын içine adatты da ne qilib qo'ygan? Kirgizib ketavergan. Biroq to'g'risi adat miqdorga kirmaydi o'zi. Tushundinglarmi? Ketdik. Adat bu misal 20. Oşoq yozib qo'ychi, 3 to'shkan. Boljon qo'y. Ketdik. 20 dedik. Misali indi 20 dedik. Mende 20. Uşul belgisizlik indi degan ne bo'ladi? Xabar bo'ladi. 20 degan ne bo'ladi ekan? Mubtada muaxxar bo'ladi. O'rtasida isnat bor da. Indi degan musnat bo'ldi, 20 degan musnat ilayk bo'ldi. O'chol o'rtasida isnatda belgisizlik yo'q bo'ldi. 20 degan so'zning o'zida isnat emi bor, belgisizlik bor. O'shol sebepten 20 degan mufrad so'z bu. Mufrad so'z isnat emas da turib. Malfuz zikr bunda qilmaydi u. Qil 3 teng qarag'lar. Malfuz bunday aytganda 3 teng illat tavilish kerak o'shol yerda. Malfuz zikr qilinadi, 20 zikr qilinadi. Mufrad bu isnat emas da turib. Ikkinchisi o'shol 20 degan zat bo'ladi. O'shol 20 degandan maqsad va 20 degan so'z emas. O'shol 20 degan nega ishlatilyapti? O'shol aytib bunday aytganda bu ism bo'ladi. Bu musamma bo'lyapti-ku. O'shol musammasini e'tiborga olamiz bu yerda. Misol indi 20 kitaban dedik. 20 degan kitobga ot bo'lib qo'yilindi-ku. O'shol yerda musamma e'tiborga olinadi bu yerda. Ma'qulmi? Lekin musamma e'tiborga olinadi-da, o'shol yerda zat deb aytasiz bu yerda. Ata 20 o'zi nima emas? Zat emas-da o'zi. Zat bu. 20 o'zi hech qachon zat degan so'z qarmalinadi degan so'zda. Qarab. Bu yerda 20 degan ne bo'lib ketgan? Qarmalinmaydi. O'sha yerdan al ismda emas, musammasini e'tiborga olib ne qilib o'tamiz? Aytib o'tamiz. Sebebi qaranglar. Keyda misoli lafz o'zi juz'iy kulli bo'lib bo'linmaydi-da negasi. Mufrad va murakkabli bo'lib bo'linadi. Biroq ma'ni juz'iy kulli bo'lib bo'linadi. Biroq o'shalar uchurda lafzda bo'linib ketyapti bi'tibaril ma'na ma'nisini e'tiborga olib bo'lib ketaveramiz. Misol mantiqda o'qiganda kulli juz'iy deb bo'lib turadi. Misol inson dedik. Inson degan bu kulli emas so'z, mufradli so'z bo'lib o'tmaydi. Biroq aning ma'nisi sag'ada tushadi, bug'ada tushadi, tegadi. Ma'nisini e'tiborga olib inson degan ne deb o'tamiz? Kulli deb o'tamizmi? Bu yerda dag'i 20 degan so'z so'zni o'zini qarab zati degan yo'q bu. Aning musammasini qarab ne deb o'tamiz? Musamma degan ne? Unda atalıngan narsada, misol men Shihab bo'lsam, Shihab degan at bo'ladi. Mening zatim ne bo'ladi ekan? Musamma bo'ladi. Ma'qul? Bunda o'shani e'tiborga oladi. Tushundingmi? Misoli ishtaroytu 20 dedik. Men 20 sotib oldim. Ne sotib oldim belgisiz bu yerda da. Belgisizlik sen sotib oldimlikda paydo bo'ldi, 20likda paydo bo'ldi. 20 de paydo bo'ldi. Ishtaroytu 20 maf'ul bih bo'ladi. 20 de bo'ladi. O'shol yerda kitaban desang, anda ne oldu ketgan? O'sha 20 degan ne oldu? Mumayyiz bo'ldi. Kitaban degan ne bo'lib qoldi? Yo'q, 20 degan mumayyiz bo'ldi. Kitaban degan ne bo'lib qoldi? Tamyiz mumayyiz deb aytamiz shuni. Ayirmalovchi, anan ayirmalanuvchi deymiz. Tamyiz degan ayirmalov degan so'zda bu. Bu ne bo'lib ketgan? Tamyiz degan bu fe'l mastar bo'ladi. Mastar ne bo'lib ketgan? Mumayyiz, bunday aytganda tamyiz mastardan bo'lsa ismi fa'ilni tushunamiz bu yerda. Mumayyiz ayirmalovchi bo'ladi, anan ayirmalanuvchi bo'ladi. Tushundingmi? Chiqdi, chiqmadi u. Keyinsi miqdor bo'ladi. Miqdor bu kayl bo'ladi, anan vazn bo'ladi, anan masafa bo'ladi. Ma'qulmi? Bu yerda masaha deb yozib qo'ygan bo'laveradi. Yo'q, ketaveradi. Ma'qulmi? Ha? Ikkinchisi ne bo'ladigan miqdor bo'ladi. Misoli kayl dedik. Indi qafizon dedik. Qafizan. Qafizan degan bu o'lcham ekanda. Biroq qancha o'lcham ekanini qarab olasizlar. Bu negiz talash. Mende ne dedim? O'lcham bor deb qo'ydim. Ne o'lcham belgisi bo'layotdi-da. Burron desang ne ekan? Buday degan so'zda. Mende qafizon desang biz bilmaymiz. Endi misol qafizda 2 meshok deb turamiz biz. Mende 2 meshok bor dedik. 2 meshok ne ekan? Buday ekan, kartoshka ekan, saviz ekan, piyoz ekan. Belgisi bo'ldi-ku.
Burron deb açıqlab qo'ydim da. Buday. Mende ikki mushak bor, ne? Buday tarafdan bor ekan. Tushundingmi? Keyingisi vazn bo'ladi. Va indi manavan dedik. Nekan? Mende manavan. Manavan dag'i bu o'lcham ekanda shunday. Anan sen mende ikki manavan bor deb. Bu ikki manavan emne ekan deb o'ziga belgisiz bo'lib o'tadi. Eme simdan deb qo'ysak, je samdan. May ekanda. Bunda 2 kilogram nesi bor ekan? May bor ekan. Ma'qul bu? Keyingisi masaha. Nekan? Masaha debdi. Indi ne dedik? Misali bu yerda qaysi misol berdi? Bu jariban qutnan degan o'zi nimaga misol bo'ladi bu? Nelar? Masaha misol bo'lib. Je olsa bu jer ekan, ha? Masaha jerbe. Jaribanch Jariba degan janaqa bu. o'lcham bu. Vazn. Qutmani maqta ölçülüp-da. Negizi bu yerda boyag'i mende bunda jariban degan je jerga ishlatilishi mumkin, je nega ishlatilishi mumkin? Vaznga ishlatib, an qarab olasam, men qarabay qoldim. Je qarab. Ha? Yerin ayarı 1300 1600. Misal mende ne dedin? Indi jariban dedin de. Mende ne dedin? O'shuncha metr jer bor. O metr jer qanday jer ekan? Kartoshkalı jer ekan, budaylı jer ekan, arpalı jer ekan, жүзүмдүү jer ekan desең dedi? Qutnan. Paxta taraftan bo'lgan, aytgan paxta taraftan bo'lgan mende ne var ekan? Jerim bor ekan degan so'z. Ma'qulmi? Chiqdi bu. Emi oxirida Munawa kelasiz. Hem şundan keyin kitapta bu kitapda aytamiz. Tamyizun nisba avul jumla malhuz. Bu jöneli aqlda zikr qilinadi. Malhuz degan so'z aqlda esga olinadi degan so'z. Je bu jumlaning o'rtasida bo'ladi, je nisba bo'ladi. Bunda aytganda bu yerda belgisizlik isnatda bo'ladi. Musnat men musnat ilayhi qo'shiladagi o'shol ekon o'rtasida ne bo'ladi ekan? Belgisizlik isnatda bo'ladi. Ma'qul bu? Misolni qaranglar. Bunu ikiye bölünadi. Muhavval bo'ladi, g'oyir muhavval bo'ladi. O'sha muhavval degan so'z ne dese, o'zi aslında bu bir narsa bo'lgan, o'shol bir narsadan boshqa bir narsaga o'tib turib, boshqa bir narsa bo'lib beradi. Lekin, misol aslında boshqa narsa bo'lgan, biroq o'shol o'rindan boshqa joyga jilatdagi boshqa narsa bo'lib beradi degan so'z. Muhavval degan, negan? Muhavval bu ism maf'ul bo'ladi. Bunday qilib aylantirilgan degan so'zda. Misol qaranglar, o'shol muhavval anil fa'ildan bo'ladi. Je maf'uldan bo'ladi, je mubtadadan bo'ladi. Qaranglar. Indi misoli toba zaydun dedik. Zayd yaxshi bo'ldi. Bu yerda toba degan fe'l bo'ladi, to'g'rimi? Zayd degan fa'il bo'ldi. Yo'q, Zayd yaxshi bo'ldi. Qaysi tarafdan yaxshi bo'ldi? Ata tarafdanmi? Adab axloq tarafdanmi? Je aqchalu joqdan yaxshi bo'lib ketdi. Bu o'rta ayirmasi yo'q. Ma'qulmi? Ne deyotganmiz? Nafsan. Bunday aytganda ne? Ruhaniy tarafdan yaxshi bo'lib tur degan so'zda. O'shul yerda belgisizlik o'rtada isnatda bo'lib o'tadi. Tushundingizmi? Musnat bilan musnat ilayhi qo'shilgandan keyin isnatda bo'lib qolatganda. Misol Muhammad yaxshi bo'lib tur desam belgisizlik kelsa, menga da belgisiz. Qaysi tarafdan yaxshi bo'lib tur? Je murda o'ryapti o'le degan gumon kelishi mumkin-da. Ne bo'layotgan? Ol murda yaxshi bo'lsa, nafsan, ruhaniy tarafdan yaxshi bo'lib tur. O'zi aslında o'shul ne bo'lgan desa, o'zi fa'il bo'lgan o'zi. Ne bo'lgan? Fa'il bo'lganda toba nafsu zaydin degan so'zda o'zi. Zaydning nafsi yaxshi bo'ldi degan so'z. Lekin aslında ne bo'lgan ekan bu? Toba nafsu zaydin deb aytamiz. O'shol tamyizni fa'il qilamizdagi o'shol fa'ilni bo'lgan qilib qo'yayotganmizmi? Mudofun ilayhi qilib qo'yamiz. Aslında so'ylam shunday bo'lgan. Aslında qanday bo'lgan ekan bu? Fa'il bo'lgan. Fa'ildan olib turib buni ne qilib qo'ydik? O'zi bu yerda fa'il bo'lgan, o'shol joyda fa'il mudof bo'lgan. O'shol fa'ilni fa'illikdan kesdikdagi mudofun ilayhini fa'ilning o'rniga qo'ydikdagi buni qilib qo'ydik. Tamyiz qilib qo'ydikda. Ko'rdingizmi? Bir narsadan ko'chirilib, ikkinchi yerga o'tdi, boshqa narsa bo'lib qoldi. Boshida fa'il ile, keyin tamyizning o'rniga o'tdi, ne bo'lib qoldi? Tamyiz bo'lib qoldi. Bu hozir to'ltira misol beradi. Misoli toba zaydun ilman dedik. Zayd yaxshi bo'ldi. Qaysi tarafdan? Ilm tarafdan. Ilmi ko'payib tur. Deganda ne chiqadi ekan? Toba ilmu zaydin degan so'z chiqadi. Zaydning ilmi yaxshi bo'lib tur degan so'z. Javosi izdada zaydun dedik. Zayd ko'ydi. Qaysi tarafdan? Malan, aqcha tarafdan. Ilm tarafdan, ilman dedi. O'shu yerda fa'il qilib qo'ysak bo'lar ekan?
fa'il qilib qo'ysak bo'ladi da. Ko'rdinglar? O'sha sebepten eğerde seler oşol tamiz fa'il bi je maf'ul bu je mubtada ekendigini bilgin kele turgan bolsa oşol fa'ilin ortuna tamizdi qo'yib oşol fa'ilni mudofun ilayhi qilib qo'yasan je bo'lsa maf'ul bih qilib qo'yasan je mubtada qilib qo'yasan. Ikkinchisine ket maf'ul. Alloh taolo Qur'onda ne dedi? Va fajjarna al-arda. Fajjara degan shaqqaqa degan so'z. Biz yerni ne qildik? Jardik. Qaysi tarafdan jarib turdi Alloh taolo? Uyunan bulaq tarafdan jarib turdi. Aslında qanday bo'lgan? Va fajjarna uyunal ardi bo'lganda yerдің bulaqlarını jarib ne qildik deydi? Çıgardık deydi. Gördüңөр mü? Bunda da ne olgan ekan? Aslında tamiz maf'ul bih bo'lgan. Çünkü tam maf'ul bihten kestik dağı mudof negizli bizde erece orada. Galiban mudofun ilayhi mudofun ornuna turib qoladi. Mudof ne? Öçürülüp ketkende. Keyingisi mubtada bo'ladi. Ana aktsaru minke malen dedik. Men senden köpmün dedi. Qaysi taraftan? Akça taraftan. Je olsa ana akromu minke aban deb ayta turgan bo'lsak. Ana ajmalu minke wajhan dedik. Turab, uşunda vajhlarni olib kelsa bo'ladi. Uşul jeda oşol malen aslında ne bo'lgan ekan bu жерде? Mubtada bo'lgan. Oşonda ana degan domirni ne qilib qo'yamiz, ya'ni? Mudofun ilayhi qilib qo'yamiz. Mali aktsaru minke. Men aqcham senden qaragandan ekan köp. Je olsa ne dedik? Ana aktsaru minke je olsa ne dedik bu жерде? Ana akromu minke aban dedik. Aban ne qilib qo'yamiz? Abi akromu minke. Menin atam senden qaragandan ne oldu? Sizlerden sıylığı oldu. Je olsa ana aktsaru minke malen desek yo'q. Bardıq misal bir. Negisi tushunti oldu? Tushunti oldu. Qarag'la. Aksar degan ismi tafdil bo'ladi. Ismi tafdildan keyin hech qachon maf'ul bih kelmaydi. Kelsa doimo tamiz keladi. Bir uchurdagina maf'ul bih keladi qachon? Mas'alatul kuhul degan masala bor. O'shanda ona maf'ul bih keladi. Negisi? Doimo tarkiblasinglar, tamiz qilib tarkiblasinglar. Ma'qulmi? Tushundingmi? G'ayru muhavval deydi. Keyingisi ne ekan? Muhavval bu. Bu aslında shunday bo'lgan. İmtala ta tushib qolib tur. Ne ekan? İmtala al-kub. Kub to'ldi. Qaysi tarafdan? Ma'an suv tarafdan to'lib turdi. Ma'qulmi? Bunda aytganda emenin suvi to'ldi deb aytmaysan da. Ma'ni o'xshashmay qoladi unda. Kuruşkanın suvi to'ldi desang o'xshashmay qoladi ekanda. Kub to'ldi qayoqdan? Suv tarafdan to'ldi deyotganmiz. Ma'qulmi? Biroq biraz aql qilsang biraz boshqacha bo'lib ketadi. O'xshashaveradi biroq ham bunday qilsang. Tushundingmi? Yani k'de oşol k'de tamiz cinsni bayandab qoladi. Lekin cinsni bayandaydi. Misali hada xotamun dedik. Bu kitobdagilar atayin jazbadim kitobda kelmaganligi uchun. Hada xotamun dedik. Bu ne? Shakek dedik. Shakek neden bo'lishi mumkin? Altından bo'lishi mumkin, jezden bo'lishi mumkin, kumushdan bo'lishi mumkin, обычный materialdan bo'lishi mumkin. Turab, arı tarafdan bo'lishi mumkin da. Ne deyotganmiz ham? Hadidan. Temir taraftan bo'lgan shakek. Ushul temir ne xotam degan cins da, shakek cins. A shakekga de qo'llanadi, bu shakekga de ishlatiladi. Misali, hada babun dedik. Bu eshik dedik. Eshik degan o'z cins bu. Al eshikka de qo'llanadi, bu eshikka de qo'llanadi. Hada baytun dedik. Bu da bayt degan cins. Cins degan so'z tushunasiz da? Afrodlar ne? Ko'p bunday aytganda, onun aslında ko'p degan birdikler var. Oşol birdiklerin bardığına ne olup ketaveradi? Tushib ketaveradi da. Hem oşoğa қолданса болады, болдыңыз. Әр біріне қолданса болады. Ошол себептен hada baytun dedik. Hadi temir taraftan болған үй dedik. Hadal bab xashaban. Taxtaydan болған eshik ise temirden de болған eshik var da. Turabı? Neyse çıktı, çıkmadı o. Kettik. Hem kitabı qaytalım. Inde 20 dirhamen. Nende ne varken? 20 bar dedik. Ne varken? Dirham varken de. Oşul dirham ne oldu? Mumayyiz oldu. 20 degen mumayyiz oldu. Maqul? Maqul? Wa qafizani burran dedik. Bu qayerga atıf bo'ladi? 20 dirhamın 20 ga mut'imi bo'ladi. Maqul? Qafizon degan o'z mubtada muaxir. Ani xabar qana desang indi degan so'z. Maqul? Indi qafizon. Kafizani burron dedik. Mende iki kafiz var.
Некен ал? Бурран деген будай. Бұл бардық өлчөм. Кофизан, манаван деген мақұл қыра аласыңар. Инди манаван дедік. Менде не бар екен? Манаван бар екен. Манаван деген бір қанша өлчөм. Ошол өлчөм эмне десе не бар екен? Симнан не бар екен? Май бар екен. Ва жараяни куттан. Инди жараян дедік. Менде бір не бар екен? Ушундай өлчөмдөгү жер бар. Ошол жер кандай жер десе, кутнан, пактадан болгон жер экен. Ва ма фис самаи кадуру рахатин дедик. Ма бул жерде не болот? Муптада болот, а? Макулбу? Асманда не бар екен? Бир алакан. Асманда бир алакан нерсе бар екен. Ошол нерсе эмне десе? Сахабан. Булут бар екен. Бир алакан деген булут бар. Сахаб деген Qadru rahatin деген ne болады? Қарағыла. Мына жердегі ва қафизан, ва манаван, ва жараян деген бұлардың бардығы ваулар атып болады, қай атып болады? Аширун деген хабар келді, ошол хабардың өзін атып болады. Эми вама деп келді, ушул жерде вауды қаласыңар, истинафия қыласыңар, қаласыңар вауды атып қыласыңар, те сүйлөмдүн башын атып қыласыңар. Айнде аширун деген муптадан өзін атып қыласыңар, мындайкында сүйлөмдүн өзін атып қыласыңар, мақұл? Берген аширундун хабардың өзін атып қылсаңар, эме болбой калат анда. Мақұл? Асмандағы бір алақан нерсе некен ал? Сахаб болот экен. Айнде атып кылса Ооба, болбой калат. Түшүңөрбү? Ошол себептен вауды истинафия кылсаң, сүйлөм ушул жерден башталган болот. Вауды атып кылсаң, каяка атып кылат экенсиң? Айнде ашируна дирхам деген сүйлөмдүн өзүн атып кыласың. А берги үчөөсүн каяка атып кылат экенбиз? Ошол жумлатул исмиянын муптадасынын өзүнө, хабарына эмес, туура эмес айтып алдым. Муптадасынын өзүнө атып кылат. Аширунга атып кыласыңар. Макулбу? Аширун деген муптада болот, айнде деген хабар болот. Макулбу? Ошол себептен вауга этибар берилет. Ва аля тамроти. Бул жерде вау не болот экен? Атиф болот же вау истинафия болот. Болор. Ва аля тамроти мислуха. Некен? Ошол тамырдын өзүнө окшош нерсеси бар экен, өзүнүн өлчөмү бар экен деген сөз. Тамыр деген курма. Курманын өзүнүн окшош бар экен. Кайсыл тараптан десең, забдан. Забдан деген эле? Май беле? Зубдан. Май. Мисалы сен курмала турган болсоң, ошол курмадан ошол өлчөмдө не чыгат экен? Май чыгат экен тасырын. Макулбу? Ибара чыктыбы? Мо жарибан анан кафизон манавандын эмесин карап койсуңар, Неле? Булар өлчөм менен анан жошо. Мына жерде мисал неге берди десеңер? Кафизон аширунду адатка берди. Кафизанды кайлга берди. Манаванды неге берди? Вазынга берди. Жараянги неге берди? Масахага берди. Макулбу? Кадру рахатин деген дагы масахага мисал болот. Макулбу? Некен? Аля тамроти дегенде эмеге берсеңер болот. Вазынга же кайлге берип койсоңор болот. Макулбу? Ва кад якуну ан гайри миqdar дейт. Некен? Якундун эмес кана? Исми. Хуа деген каяка айтат? Ахсант. Ошол тамиз кээде өлчөмдөн башка нерселерден тамиз болуп берет экен. Макулбу? Тамиз өлчөмдөн башка нерселерден экен болуп берет экен дейт. Мында айтканда бул жерде айтат. Ан гайри миqdar деген сөз вакад якуну тамйизу анил джинс деп коесуңар. Ан вакад якуну тамйиз ли баянил джинс десеңер ушул жерде туура болот. Вакад якуну тамйиз ли баянил джинс. Кээде ошол тамиз ошол джинсти баяндоо үчүн болот деген маани чыгат бул жерде. Макулбу? Нахму хада хатамун дедик. Бул не болот экен? Бул шакек дедик. Ошол кандай шакек десе, хадидан дейбиз. Хатам деген джинс болот. Макулбу? Ошол жерде хадиданды не кылып окусак болот? 3 бачык менен окусак болот. Хадидан десек тамиз болот. Хадидин десек не болот? Мудофун илей болот. Хадидун десек не болот? Сыпат болот. Макулбу? Ва сиварун дедик. Хада сиварун. Сивар деген неле? Колго такчубу же моюнга такчубу? Билерик. Бул билерик дедик. Неген? Захабан. Не болот экен? Алтындан болгон билерик дейбиз. Темирден болгон эшик. Макулбу? Шакек. Сивар каяка атып болот?
Hı? Hatem atif bolat. Maqul bu? Oşağa xabarına atif bolat. Oşonda söylem qanday bo'lgan? Hada siwarun zahaban degan so'zda. Wal khaftu fihi akthar deydi. Fihi degan qayda? O'sha söylemga qaytadi. Ma'qul bu? Wal khaftu fihi akthar. Bu yerda ne ekan? Khaft kasra bilan kelgandigi ko'pincha kasra bilan kelayotgan. Ma'qul bu? Nahnu khatamu hadidin deb. Ma'qul bu? Bu yerda o'sha mudof ilayhining o'rtasida neler barlar? Bir qancha vajhlar bor da bizda. Lam jashurun keladi anan, fi jashurun keladi anan. Bu yerda qaysi keladi o'shani? Min keladi aslida. Khatamun min hadidin degan so'z. Min o'sha yerda ne bayoniy beradi. Turib. Vaqad yaqa'u tamyiz ba'da al-jumla. Bu ham mana doskadagi ikinchi suratga keldik. Bu doskadagi o'shuga cheyingi narsaning borligi ne oldu? Tamyiz anil zat ne oldu? C tamyiz anil mufrad bo'ldi. Tamyizil mufrad ya tamyiz zat anan malfuz bo'ladi. Ya'ni buna tamyiz nisbana keldik. Ma'qul bu? Bu yerda tamyiz nisbaning dag'i bir ele vajhini aytib beradi. Nega? Qaysi vajhini aytayotgan? Muhawwal anil fa'il degan aytib ketdi. Bo'ldi. Buna muhawwal an maf'ul mubtadan anan g'ayr muhawwal aytmaydi. Ma'qul? Bular boshqa kitobdan kelgan. Ketdik. Nahwu vaqad yaqa jumla tamyizu ba'da al-jumla. O'sha jumladan keyin paydo bo'ladi ekan. Li raf'il ibham an nisbat. O'sha nisbatdan ha degan qoidat. Jumlaga qoidat. O'sha söylemni nisbasidan, bunday aytgan isnadidan deymiz a. O'sha isnadidan neni keltirayotgan? Belgisizlikni keltiradi. Ma'qul bu? Je belgisizlikni keltirish uchun ne bo'layotgan? Söylemdan keyin keladi ekan, je paydo bo'ladi ekan. Nahwu taba zaydun nafsan. Zayd yaxshi bo'ldi. Qaysi tarafdan? Nafsan, ilm tarafdan. Ruhaniy tarafdan. Aw ilman, ne tarafdan? İlim taraftan. Aw aban, ne? Ata tarafdan deydi. Ma'qul bu? Ushul yerda bardig'i ne bo'layotgan? Aslında fa'il bo'lib beradi. Taba nafsu zaydin. Taba ilmu zaydin. Taba abu zaydin deydi. Ma'qul bu? Biroq sizlar buna 3 vajhni qo'shib olasizlar. Ata jaqdan atasi yaxshi bo'ldi degan so'z. Misal birovning atasi yomon bo'lishi mumkin-da. O'sha tarafdan. Ushul vajhda kelib chiqishi mumkin. Biroq balkim sheyx bayog'i Toba Zayd nafsanga neni misol berish mumkin? Ilman ko'zni ber aban degan mubtada. Biroq bu yerda baribir sheyx nega birla vajh qilmaydi. Zohirul kalam birla vajhga bergan bo'ladi. Mana vajhlarni sheyx ne qilgan emas? Zikr qilgan emas bo'ladi. Chunki fasl al-mustasna deb kimsoq mustasno bo'ladi inshaalloh. So'rov bor yo'q bu? Allohu a'lam bis-sawab va ilayhi marji'u al-ma'ab.